Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Inson yashar ekanki, tashvishni ham, baxtli kunlarni ham ko'rar ekan. 10 yoshimda ota-onam avtohalokat tufayli olamdan o'tishdi. Mendan boshqa farzand ko'rishga ulgurishmagan edi. Meni amakim o'z qaramog'iga olishdi. Ular menga mehribon edilar. Hozir ham, ayniqsa kelinoyim meni o'z qizlariday parvarish qilishdi. Amakimning bir o'g'li va ikki qizi bor. Ular menga o'z opa-akamday edi. Meni hech ham begona qilishmadi. Doim birga edi. Akamni uylantirishdi. Opalarimni ham birin-ketin uzatishdi. Kelinoyim nihoyatda mehribon, shirin so'z ayol. Meni ham o'z qiziday qilib voyaga yetkazdi. O'qishni tamomlab, ishlab yurgan kezlarim sovchilar kela boshladi. Bir kuni kelinoyim, Umida, sen bilan maslahatlashishim kerak. Qizim, Erkatoyim, seni mahallamizdagi Marhabo opani o'g'li Jamshidbekka uzatmoqchimiz. Nima deysan, qizim? Deb qoldi. Men uyalib yerga qaragancha, ayajon, ixtiyorim sizlarda, deb xonamga kirib ketdim. Xonamga kirdim u yuragim bezovtalandi. Kelgan sovchilar mahallamizdan. O'g'li akamni yaqin do'sti edi. Yaxshi yigit, lekin onasi mahalla xotin-qizlar raisi, nihoyatda sirli ayol edi. Aytgani aytgan, degani degan bo'lardi. Mahallada bemaslahat ish bo'lmasdi. Qo'rqib ketdim u, lekin amakim bilan ayamni yuzini yerga qaratkim kelmadi. Fotiham bo'lib, to'y kuni belgilansa-da, yuragim hadikda edi. To'yga shunaqangi ko'p odam keldiki, tasavvur ham qila olmasdim bunaqa to'yni. Ammo o'rtacha, oshiqcha dahmazalarsiz chiroyli to'y bo'ldi. Ertasi kuni meni oyjonim, qaynona deb atamaganman hech qachon, ko'rishtirishdi. Oyjonim bilan bir dasturxonda o'tirar ekanman, ularning tabassumidan menga qandaydir anglab bo'lmas mehrni his etdim. Umidaxon qizim, men uyimga kelin emas qiz olib keldim. Ikki qizim sizga mehribon singil. O'g'lim Jamshid esa sizga suyanchiq. Kichik o'g'lim esa ukangiz bo'ladi. Dadangiz esa bizning davlatimizdir deganlarida ko'zimga yosh kelib, qattiq quchoqlab, ona jonim deb yig'lab yubordim. Ular menga qizim deb murojaat qilar, bilmaganimni o'rgatar, biror ishni noto'g'ri qilsam ham koyimasdan yumshoqlik bilan tushuntirardi. Ayrim o'rtoqlarim qaynonasidan nolishar, xo'rliklariga, sitam va zulmlariga yig'lab-yig'lab chidashar, menga esa havas qilishardi. Ona jonim hech ham o'zgarmadi. Hozir ham shunday. Bir o'g'il, bir qizim bor. Ularni deyarli o'zlari qaradi. Singillarim bilan ham nihoyatda inoqmiz. Ukam Jasurbekni uylaganimizda ovsinim Nodiraxonga ham menga aytgan gaplarini aytdi. Bizni uyda hech ham janjal bo'lmagan. Men mehrni, odobni kattalardan o'rgandim. Demoqchimanki, meni ona jonimday insonlar ko'paysin. Oilani ustuni qaynona deb bejiz aytishmagan ekan.